بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Barcha sunnatga, hadisga oid kitoblarimizda, odob kitoblarida odobu taomi degan bo'limlar bo'ladi. Buni biz tilimizga tarjima qiladigan bo'lsak, taom, taomlanish odobi desak to'g'ri keladi. Albatta har bir jonzot jumladan inson zoti ham taomlanishga hojati bor. Umrining har kunida bir necha marta taom tanovul qilishi, bu turli holatlarda bo'lishi bor. Yakka o'zi, boshqalar bilan, ziyofatda, to'yda, mehmondorchilikda va boshqa-boshqa holatlarida bor. Ana shu taomlanish jarayonini go'zal o'tishi, yaxshi, foydali bo'lishi uchun taomlanish odobiga rioya qilish kerak bo'ladi. O'sha odob aslida asosida taomlangan inson yegan taomidan manfaat, huzur, halovat oladi. Sog'ligiga, boshqa ishlariga yordam topadi, kuch-quvvat topadi va shunga o'xshash ko'pgina xayr-barakotlarga ega bo'ladi. Bir vaqtni o'zida taom odobiga rioya qilmagan odam shu taomlanish oqibatida bemor bo'lishi, xastalikka chalinishi, yana boshqa ko'ngilsiz, noxushlik holatlarga duchor bo'lishi ham bo'lishi mumkin. Ana shu e'tibordan bu odobga, taomlanish odobiga bizning dinimizda alohida e'tibor beriladi. Taom odobi to'g'risida kelgan hadis shariflar, oyatlar, ulamolarimizning gaplarini avvalida inson zoti, mu'min musulmon banda tanovvul qiladigan taomi, ichadigan ichimligi halol, pok bo'lishiga katta e'tibor beriladi. Pok bo'lishi degani, ana o'sha yeyiladigan taom qanday bo'lsa ham toza bo'lsin. Iflos bo'lmasin. Zararli narsalar aralashgan bo'lmasin. Juda ham pok bo'lsin. Halol bo'lsin degani esa ma'naviy jihatdan ham pok bo'lsin. Avvalo Alloh taolo shariatida halol qilgan narsalardan iborat bo'lsin. Harom qilgan narsalar bo'lmasin. Misol uchun cho'chqani go'shti harom qilingan. Allohning ismi aytilmay so'yilgan hayvonlarning go'shti harom qilingan. Yirtqich hayvonlarning go'shti, yog'i, boshqa taraflari harom qilingan. Aroq va shunga o'xshash mas qiluvchi ichimliklarni barchasi harom qilingan. Ana shu harom narsalar mo'min musulmon inson tanovul qiladigan taomni ichida bo'lmasligi kerak. Alohida haromni o'zi bo'lmasligi ham kerak, yoki halolga aralashgan harom ham bo'lmasligi kerak. Bu juda muhim masala hisoblanadi. Ba'zi bir xalqlar oziq-ovqatni mikrobi bormi, yo'qmi yoki boshqa taraflariga e'tibor beradi, lekin halol bo'lishiga e'tibor bermaydiganlar ham bor. Bizning dinimizda halol bo'lishiga e'tibor berilishi bilan birga ana shu e'tibor halolni to'laligicha bo'lishini ta'minlashga qaratilgan. Ba'zi vaqtlarda
taomni o'zi zoti halol bo'lishi mumkin. Lekin uni kasb qilish noshar'iy yo'l bilan. O'g'irlik, bosqinchilik, poraxo'rlik, birovni haqqini kuch bilan tortib olish kabi harom kasb orqali topilgan bo'lsa, o'sha taomni o'zining zoti halol bo'lsa ham haromdan topilganligi uchun u ham haromga aylanadi. Ana ham moddiy tarafdan, ham ma'naviy tarafdan halol bo'lgan taomni va ichimlikni mu'min musulmon inson tanovul qiladigan bo'ladi. Mana shu narsaga juda katta e'tibor berish kerak. Bizning dinimizda harom deb atalgan narsalarning barchasi bugungi kunni tiliga tarjima qiladigan bo'lsak, zararli degan ma'noni anglatadi. O'sha harom narsani tanovul qilgan inson ham jismoniy, ham ruhiy, ma'naviy tarafdan zarar tortadi. Oqibati yaxshi bo'lmaydi. Jismoniy kasallikka, ruhiy, ma'naviy kasallikka duchor bo'ladi. Bu dunyoda ham, oxiratda ham o'sha harom narsani tanovul qilganligi uchun zarar ko'radi, noxushlikka uchraydi, yaxshilikdan chetlangan bo'ladi. Mana o'zini zotini harom qilingan cho'chqaning go'shti, Allohning ismi aytilmay so'yilgan hayvonlarning go'shti, aro va shunga o'xshash mashq qiluvchi narsalarni harom qilinishi mana shu insonlar mazkur harom narsalarni tanovul qilganda jismlariga zarar yetishi, kasallikka chalinishi, ko'p xastaliklarni kelib chiqishiga o'sha narsalar sabab bo'lishi tib tarafidan ham isbot qilindi. Shu bilan birga ma'naviy, ruhiy jihatdan ham katta zarar. Harom narsani tanovul qilgan inson o'sha harom narsani sababidan diniga zarar yetadi, taqvosiga zarar yetadi, ma'naviy, ruhiy holatiga zarar yetadi. Hamma tarafdan zarar. Ana o'shaning uchun bizning dinimizda insonlar zarar ko'rmasin. Ularning jismi zarar ko'rmasin. Ruhiy, ma'naviy tarafi zarar ko'rmasin deb zarar yetkazadigan narsalarni zotini ham, o'zini ham va u kasbini ham harom qilingan, man qilingan. Ana mu'min musulmon inson taomlanish paytida ana shu zararli narsalarni barchasidan xoli bir taomni tanovul qilishiga to'liq ishongan holida ovqatlanishni boshlaydi. Mana bu uni ruhini barkamol qiladi, xotirini jam qiladi. Tanovul qiladigan narsasi faqat va faqat o'ziga foydali ekanligini tushunib yetgan holda bu ishga qo'l uradi. Ana endi taomlanishni odoblariga o'tiladi. Bu odoblar nihoyatda ko'p. Ularni birma-bir aytib chiqishni o'zi ham tayyorlardagi maxsus tayyorgarlikni ko'rmasdan oldin biroz demak qiyinchilik tug'diradi. Lekin ko'pchilikka ma'lum, ko'pchilik bilishi zarur bo'lgan narsalarni aytib, deb o'rgatib turish, xususan yosh bolalarga o'sib kelayotgan avlodga eslatib turish nihoyatda manfaatli bo'ladi. Mu'min musulmon inson taom yer ekan, niyati o'zini quvvatini saqlash, sog'ligini saqlash, o'sha taomdan taomlanib manfaat olib, kuch quvvat yig'ib Allohning ibodatini qilish, dunyoda yaxshilik qilish, xayr barakaga kuch ozuqa to'plash niyati bilan demak ozuqalanishga yuz tutadi, shu narsaga demak qo'l uradi. Musulmonchilik odobiga binoan taomlanayotgan inson har bir taomdan oldin qo'lini yaxshilab yuvish tavsiyasi qilingan. Rasul akram alayhissalotu vasallam bu narsani juda ta'kidlab aytganlar. Ana oziq-ovqat yeyotgan inson taomni ushlaydi.
Ana o'sha taomni ushlab og'ziga solayotganda taom ushlaydigan qo'li toza bo'lishligi, pok-pokiza bo'lishligi, undan hech bir zararli narsa chiqmasligiga 100% qo'lni egasi o'zi demak ishonch hosil qilgan bo'lishi kerak. Chunki qo'l o'ziniki, ana shuning uchun o'zi har bir taomlanishdan oldin yaxshilab qo'lini yuvish demak sunnat ekanligini yaxshi bilmoq kerak. Mana shunga qo'l urishda demak sunnat ekanligini niyat qilib qo'lini yuvsa sunnatga amal qilishi qilgani uchun savob oladi. Taomida o'zi pok bo'lishi sog'ligiga boshqa tarafiga manfaati bo'lishidan tashqari ortiqcha tarzda savob olishga ham demak sabab bo'ladi. Ana endi o'sha qo'lni yuvdi, taomga o'tirdi. Buni demak taomlanishni boshlanishni Bismillahirrohmanirrohimni aytish bilan boshlaydi. Bu haqida Rasul akram alayhissalotu vasallamni juda ko'p hadislar shariflari bor, eslatmalari bor. Bularni inshaalloh kelasi suhbatimizda davom ettiramiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين